Assalomu alaykum. Dunyo xabarlari kanaliga xush kelibsiz. Agarda siz kanalimizda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugungi dasturimizda Sud Gulnora Karimova foydasiga muhim qarorni qabul qildi. Shvetsiya federal jinoiy sudi O'zbekistonning birinchi prezidenti Islom Karimovning to'ng'ich qizi Gulnora Karimovaga nisbatan qo'zg'atilgan jinoyat ishi bo'yicha muzlatib qo'yilgan mablag'lardan Takiland kompaniyasiga qariyb 70 million dollarni qaytarishga qaror qildi. Tergov ushbu aktivlar jinoyat natijasida qo'lga kiritilganligini aniqlay olmadi, deyiladi federal jinoyat sudi bayonotida. Gulnora Karimovaning benefitsial bo'lgan Takiland hozirda jinoyat tergov qilinayotgan 5 ta Shvetsiya hisobining 2-tasi bilan bog'langan. Kompaniyadan musodara qilingan umumiy summa 350 million dollardan ortiqni tashkil qilgan. Sud xulosasiga ko'ra, ushbu summaning salmoqli qismi 293 million dollardan ortig'i, taxminan 270 million Shvetsiya franki musodara qilinishi kerak. Chunki ishda ishtirok etgan bir necha shaxs, jumladan Gulnora Karimovaning o'zi va uning yordamchisi og'ir jinoyatda aybdor deb topilgan. 2020 yil dekabr oyi boshida Shvetsiya apellyatsiya sudi Karimovaning Gibraltarda ro'yxatdan o'tgan Takiland kompaniyasi qonuniy benefitsiari ekanligi haqida da'vosini qanoatlantirdi. Uning mablag'lari 2018 yilda tergov tomonidan Shvetsiya bankidagi hisob raqamida muzlatib qo'yilgan. Yevropa davlatlarida Karimova nomi bilan bog'liq kompaniyalar jinoyat faoliyati yuzasidan tergov 2012 yilda boshlangan. O'zbekiston marhum prezidenti to'ng'ich qizining ikkinchi ishonchli shaxsi hujjatlarini qalbakilashtirish va pul yuvishda ayblangan. Keyinroq tergov yana 2 kishi Karimovaning o'zi 2013 yilda diplomatik daxlsizlik bekor qilinganidan keyin va uning qarindoshi bilan kengaytirilgan. Jinoyat sxemasi Taliya Sonero, Wimpelsom, Alfa Telecom, MTS kabi xorijiy telekommunikatsiya kompaniyalaridan O'zbekiston bozoriga kirishi evaziga katta miqdorda pullarni noqonuniy ravishda olishdan iborat edi. Keyinchalik bu mablag'larni chet elda, asosan Shvetsiyada yuvilgan. 2018 yilda Shvetsiya Karimovani aybdor deb topdi va Shvetsiyaning 2 ta bankidagi 5 ta hisobidan 555 million dollardan ortiq mablag'ni musodara qilishni buyurdi. Gulnora qayerda? Eslatib o'tamiz, O'zbekiston Respublikasi birinchi prezidenti Islom Karimovning to'ng'ich qizi Fond Forum Vasiliy kengashi raisi professor va maisha sevar Gulnora Karimovaning saltanati 2013 yilga kelib quladi. 2005 yildan boshlab o'zini madaniyat va san'at, sport, ilm-fan, axborot texnologiyalari va yoshlarni g'oyalari rahnamosi sifatida ko'rsatishni boshlagan Gogosha 2013 yilgacha mamlakatda mislsiz qudrat sohibi bo'lgani hech kimga sir emas. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, Gulnora Karimova Toshkent viloyati Zangiota tumanida joylashgan 21-sonli jazoni o'tash koloniyasida saqlanmoqda. U koloniyada 2019 yilning 14 mart kuni olib kelingan va 7 atriyatning 2 sektoriga umumiy rejimga joylashtirilgan. 2020 yilning 18 mart kuni jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent shahar sudida Gulnora Karimova va u tomonidan tashkil etilgan jinoiy uyushma a'zolariga nisbatan jinoyat ishini ko'rib chiqish bo'yicha sud jarayoni nihoyasiga yetdi va sud hukmi e'lon qilindi. O'tkazilgan yopiq sud majlisida sudlanuvchilar, guvohlar, jabrlanuvchilar ko'rsatmalari tinglandi, dalillar tekshirildi va sudlanuvchilar himoyachilarining vajlari muhokama qilindi. Sud jinoyat ishi materiallarini har tomonlama va to'liq o'rganib, sudlanuvchi Gulnora Karimova jinoiy uyushma tashkil etish, to'lamachilik, o'zlashtirish va rastrata yo'li bilan talon-toroj qilish jinoiy faoliyatidan olingan daromadlari legallashtirish va boshqa jinoyatlarni sodir etganlikda aybli deb topdi. Sud hukmi bilan Gulnora Karimovaga 13 yil 4 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Jinoyat qonunchiligi normalariga muvofiq hamda bir necha jinoyat va hukmlar majmui bo'yicha jazo tayinlanganligini inobatga olgan holda jazo muddatini 2015 yil 21 avgustidan boshlab hisoblash belgilandi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Dunyo xabarlaridan uzoqlashmang. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldiring.